Hozir Buxoro shahridagi Suist avtosaloniga telefon qilib, Damas so'rab, men ko'rsatadigan so'zlarimni ishlatishingiz kerak. Давай. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz Buxoro avtosaloni ismim Kamila eshitaman. Shu biza закон ni bir Damascha kerak edi, oppog'idan. Полный тонировка urib bir. Xo'p, ismingiz нужна bo'ladi nima akajon? Ismim Qurbon, Galasyodanman. Qurbon aka. Suist avtomobillari ikki xil rusumda chiqadi. Bizda Damas avtomobillari yo'q, akajon. Bu Damasda katta-katta ko'p odam sig'aykonmi, chumchuqchaday kichkina emasmi? Ля ты крыса, а? Yetti o'rindiqli crossover variantda bo'ladi. Siz S07. Shoshmang, singilcha, men boshiga necha pul to'lov qilsam, olib bilaman. Eng kam 25% boshlang'ich to'lov bilan. 25% bo'lsa, demak, hozir shunday molxonamga kiraman. Uchta buqachamni sotsam, 25% ga yetadi. 78 million so'm. 78 million. Ha, Suis S07 olib, qizlarni mindirib, umrim. Ha, siz hozir kulgisi kelyapti, bilyapman. Lekin hozir men oldimga bo'lsangiz agar, aptim ajinaday bo'lib qolganda. Qurbon aka, qo'ng'iroq qilganingiz uchun rahmat. Umrim.